Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, mana navbatdagi ishlarimiz ham kelib, chiroyli qilib установка larni qilib berdik. Xo'p, bu yerda Alibek Золотой ga paket oynalar solib, шотландка lari bilan qilib berganmiz. Ko'rishinglar mumkin, mana katta panoramali qilib, chiroyli qilib. Oynalarimiz paket bo'lgan. Brendimiz Alibest. Замок larimiz har doimgidek qolgan замок lardan bemalol maza qilib ishlatiladigan. Yopilishlari o'ta tiniq. Ko'rishinglar mumkin, mana chiroyli qilib o'rnatib berganmiz. To'rttadan chiroyli петля larni qo'yib, o'ziga yarashib o'ta go'zal chiqib yuborgan. Hop, bu yerda bitta akfadan emas, MDFdan ham ish qilib berganmiz. Uchta eshik, bitta rom tayyorlab berganmiz. Подоконник lari bilan ochib yopilishlarini ko'rishinglar mumkin. O'ta tiniq. Magnitli замок larni mana romlari ham hammasi o'zini joyiga yarashib turadigan bo'ldi, xudo xohlasa. Ko'rishinglar mumkin, mana. Bu yerda romimiz bor, uni ham подоконник larni qo'yib berganmiz. Kimga shunaqa xizmatlar qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Inshaalloh chiroyli qilib beramiz. Sog' bo'linglar.